kutilmagan bir taraf himoyasiz bu har taraf lekin kutilgan tarafdan chiqib keldi uchta xarob yashilga burkangan atrof o'ylaganim baribir sarof ishdoni bo'lmagandi sof o'zga qilmagan sof sanga qanaqa paxta ko'rma sanga qanaqa taxta ko'rma o'lga bitimi bilmadim mana balki salaga naf ko'rmadim minorga osilib suka sallaga bilan xul ko'rmadim piarga ochko ishlashdi sallaga naf xul kerakida aytayotgan gaplaringni qulog'ingga eshitmayapti double time deb gapiryapsan lek bunga o'xshamayapti xinyir xinyir qumba suka stili yarashmayapti nimaga kommentda sandarangi rep so'rasha olmayapti esla o'zini gapini kimi videosi tarqalgan da to'g'ri videolaring hamma joyda tarqalgan muxlislaring sandan baran ketan yuz o'girdi bu qilgan ishingdan keyin bildim ular to'g'ri qildi da bildi sani qanaqaligini ham ular uzr so'rashni o'rniga bir nimalar deb chiqding shuncha bo'lgan gap so'zni sanga yetmadi shular videodagi mammasi o'zini tupikka tiqding kapishonni gapirmasdan qanaqa yana bu tayfakanlini miliq bashara suka sanga kim qo'yibdi bangi samoni atmosferamda bugun gapirma shakal gach berib ish suka laman tarafdan bang bang yeah endida bo'lna qo'y ozgina erkak bunaqa nozlanishingda sani yevora mana bayke triklaring bilan bizga ko'rinding na qo'y tente problema ko'raymiz sanlaga mas suka yeah yeah o freestyle freestyle qanaqa yangi style sanlarni mahoratingga qarshi bu minor style mikrofonni qarshisiga sal tayyorlanib kekan keyingi dislaringda ham salomga zalim degan yozda qor yog'gani duch kelgani bu vasiyating laydirimga qarshi chiqib hurmatingni to'kkaning miyingga kelgani nadish bu sani xatoying bor naxu xalq oldida bullanib bo'lgani bir kish shu o'yinni boshida minorga osilib tanilang osilmasangdan oldinsan ayt naxu kimmiding o'zing qichib uyushtirgan battlda naxu yeting ey qanaqa o'yinga aralashib bo'lding sanlar bizdan kutganing har bitta diska atvetini biz salatdan kutamiz muzlik davrini yangisini maylida bu stil saniki og'zingga kelganini gapirlar o'tganida kimliging tushunib olasan kapishonni gapirmasdan qanaqa yana bu tayfakanlini miliq bashara suka sanga kim qo'yibdi bangi samoni atmosferamda bugun gapirma shakal gach berib ish suka laman tarafdan bang bang yeah endida bo'lna qo'y ozgina erkak bunaqa nozlanishingda sani yevora mana bayke triklaring bilan bizga ko'rinding na qo'y tente problema ko'raymiz sanlaga mas suka yeah yeah